Rabbim, men u sabab xomushlandim. U sen sabab xushlansin. Ayro yo'lda o'yladim goho, taqdir bizni ne kuyga soldi. Hayotimdan jim ketding, ammo yuragimda izlaring qoldi. Meni oson aldaganmiding? Va yo asli ayaganmiding? Qachon shuncha uzoqlaganding? Qulog'imda so'zlaring qoldi. Bitta rishta uzildi tamam, hammasidan sog'inching yomon. O'sha kundek turasan hamon, ko'z o'ngimda ko'zlaring qoldi. Sevgi sinov bo'lib oldi intiqom. Yuragim orzular qabriga to'ldi. Men seni to mahshar kuta olaman. Sen meni maydonda topolsang bo'ldi. Robbim, men u sabab xomushlandim.